Sizlar bilan Shoh. Bugungi videomizda biz mana shu Super Daily Stickman degan o'yinni o'ynab ko'ramiz. Bu o'yinda biz ko'pchilik dunyoda 80% bilmaydigan bitta sir bor. Uni 20% odam biladi O'zbekiston bo'yicha. 20% odam biladi, 80%i bilmaydi. Manaki. E'tibor bersanglar, 4 kishilik o'ynalmaysizlar. Nima uchun? Mana qilib player bosasizlar, 2 kishilik bo'ladi. Bu yoqqa ham bosasizlar, 3 kishilik. Bu yoqqa bosasizlar, 4 kishilik bitta. Ishonmasanglar ko'rsataman, manaki. Mana. Manaki. Ko'rlar, 4 kishilik. Xohlasa hamma o'ziga qilib o'ynasalar bo'ladi mana shunaqa 4 kishilik. Manaki. Mana shunaqa 4 kishilik. Boshqarmasam mana boshqarmay ketdik. Mana shuni o'rgatdim. Biz endi komanda va komandaga komanda o'ynaymiz. Ko'ramiz kim yutarkan. Shoh komandasimi yoki Gemi Wolf komandasi yutadimi? Ketdik. O'zimga Shoh komandasi deb qo'ydim. Bularga Game Wolf. Random qurol shohim. Ketdik. Fosil. Oh, arras buyoqqa. Latta shivani. Voy voy voy. Sen nima qilyapsan? Komandam nima qilyapti? Qaranglar. Men bu yoqqa talpa o'lib talpa qilyapsam, komandam nima qilyapti? Men komandamga yordam beraman. Komandam oldiga yursam, kamon o'qlarni ko'proq otar ekan. Ketdik. Sing. Oy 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 oy. Uni boltasi kuchli, bilasizlar, bolta qanday kuchliligini. Komandam yutib ketsa bor-ku. Shundaylar trend ketdi bu video. Trend ham gapmi, yorib. Bittasini o'ldirolmayapsiz. Botda bu. Shunaqa bot. Paq o'ldi. Aytyapman. Qaranglar, fusing qilamanda. Mana shunday qilamanda, fusing qilaman. Ye, shuncha borku. Teleportni portlari ketyapti. What the hey? Men qaniman? O'zim topilmay qoldim. Yo'q, yo'q. O'ldim. What the heck? What the heck? Zato bir kishini o'ldirib o'ldim. Kim yutdi? Biz yutdik. Yo, iltimos. Iltimos qilaman lekin. Iltimos qilaman. Sendan iltimos, komandamga yordam kerak. Yordam ber. O'zimga ham yordam kerak. Yutqazdik. Agar hozir 7 gacha sanagunimcha ikkalasi ham mana shu turib turaversa, video hozir tugaydi. 1 2 3 4 5 o'q tugamas ekan. 5 ga kelib qimirlab ketdi. Hozir agar dushman komanda yutsa, video tugaydi. Bizni komanda yutsa, bitta yana bir marta o'ynayman deb keyin tugataman videoni. Ha, dushman komanda yutdi. Videoga like va obuna bosib qo'ying. Kommentariyaga yana qanday o'yin o'ynash kerakligini aytib qo'yinglar. Hammaga xayr va sog' bo'linglar. Bo'pti.